O'zbekistonda 14 toifadagi fuqarolar koronavirusga qarshi emlanishi shart etib belgilandi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, respublikamizning 18 yoshdan katta bo'lgan bir qancha aholi qatlamlari koronavirus infeksiyasiga qarshi ommaviy emlanishi lozim. Ya'ni joriy yilning 1-sentyabrigacha 18 yoshdan katta bo'lgan yurtdoshlarimiz vaksinaning birinchi dozasi bilan emlanishlari shart. Faqatgina salomatligi bo'yicha qarshi ko'rsatma bo'lgan hollar bundan mustasnodir. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar bermoqda. Muxbirimiz Shahribonu Hojiyeva mavzuni davom ettiradi. Pandemiyaga qarshi kurashning dunyo hamjamiyat hozir e'tirof etayotgan yagona usuli bu emlashdir. Soha mutaxassislarining so'zlariga tayanadigan bo'lsak, aholining 60-70% da jamoaviy immunitet shakllanmasa, epidemiologik vaziyatni ijobiy tomonga o'zgartirib bo'lmas ekan. Shu boisdan ham joriy yilning 17-iyul sanasida O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining mamlakatda koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq epidemiologik vaziyat barqarorligini ta'minlashda ko'rilayotgan choralarni muvofiqlashtirish masalalari bo'yicha kengaytirilgan yig'ilishi bo'lib o'tdi. Maxsus komissiya qaroriga ko'ra, joriy yilning 1-sentyabrigacha 18 yoshdan katta bo'lgan aholi qatlami koronavirus infeksiyasiga qarshi birinchi doza vaksinalari bilan, 1-oktyabrgacha ikkinchi doza vaksinalari bilan, 1-noyabrgacha esa 3-uchinchi doza vaksinalari bilan ommaviy emlanishi shartligi belgilandi. Faqatgina salomatligi bo'yicha qarshi ko'rsatma bo'lgan hollar bundan mustasnoligi aytildi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan brifingda ham ushbu mavzuga alohida to'xtalindi. Xususan emlashning 3-ta bosqichida 14 toifadagi fuqarolar koronavirusga qarshi emlanishi shartligi ta'kidlandi. Bular aholi bilan muloqotga kirishuvchi barcha turdagi xizmat ko'rsatish obyektlari, ya'ni davlat xizmatlari markazlari, pochta bo'linmalari, advokatlik tuzilmalari, banklar, leasing tashkilotlari, notariuslar, sug'urta kompaniyalari, go'zallik salonlari, sartaroshxonalar, spa salonlari va boshqalarning barcha xodimlari. Barcha turdagi savdo obyektlarining xodimlari, ya'ni u oziq-ovqat bo'lishidan qat'iy nazar, xo'jalik mollari, kiyim-kechak do'konlari, qurilish mollari, dorixonalar va boshqa turdagi barcha savdo obyektlari xodimlari. Sport maktablari hamda sport inshootlarining xodimlari. Madaniy hamda ko'ngil ochar obyektlar va dam olish maskanlarining xodimlari. Yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi davlat va nodavlat tashkilotlar xodimlari. Ya'ni transport bilan shug'ullanuvchi barcha xodimlar, bu metro, avtobus, marshrut, ba'zi bir viloyatlarimizdagi tramvay, trolleybus va boshqa, hattoki Damas rusumida bo'lsa ham litsenziyaga ega bo'lgan avtotransport vositalari haydovchilari va konduktorlari. Davlat va nodavlat ta'lim muassasalarining xodimlari. Yuqorida aytib o'tilgan barcha turdagi tashkilotlar, idoralar, korxonalarda COVID-19ga qarshi emlash jarayonlarini 3-ta etapda yoki bo'lmasam 3-ta bosqichda amalga oshirilishi ko'rsatib o'tilgan. Brifingda 18 yoshdan oshgan aholi qatlamini 3 bosqichda ommaviy emlash uchun barcha imkoniyatlar yetarli ekanligi qayd etildi. Shuningdek, emlanish lozim bo'lgan aksariyat aholi vakillarida ikkilanish, vaksina qabul qilishdan qandaydir cho'chish, imkon qadar vaksina olishni behuda cho'zish yoki nimanidir kutishlar kuzatilayotganligi ta'kidlandi. Shunga qaramasdan bugungi kungacha yurtimizda qancha fuqarolar emlanganligiga doir ma'lumotlar ham taqdim qilindi. Respublika bo'yicha bugungacha 5 645 ming nafar shaxsda vaksinatsiya jarayonlari amalga oshirdi. Respublikamizda bugungi kunda amaliyotga joriy qilingan 3-ta vaksina, bu barchamizga ma'lum COVAX doirasi olib kelingan AstraZeneca vaksinasi, bugungi kungacha hozirgacha emlangan kontingentni 11% AstraZeneca vaksinasi bilan qamrab olingan. Ikkinchisi bu O'zbekiston va Xitoylik hammualliflikda ishlab chiqarilgan ZFUZVAC 2001 vaksinasi bo'lib, bugungi kungacha emlanganlarning 84% ushbu vaksina bilan qamrab olingan. Va uchinchisi Rossiya Federatsiyasidan olib kelingan Sputnik V vaksinasiz. Bugungi kungacha jami emlashlarning 5% Sputnik V vaksinasiz bilan qamrab olingan. Shuningdek, maxsus komissiya qaroriga ko'ra, shu yilning 20-iyulidan boshlab umumiy ovqatlanish obyektlari, restoran, kafe, oshxona va choyxonalarni soat 8:00 dan 20:00 gacha faqatgina ochiq maydonlarda ishlashiga ruxsat berildi. Kasallikning keng tarqalishini oldini olish maqsadida qilinayotgan ushbu ishlarda fuqarolardan karantin qoidalariga rioya qilishda yanada mas'uliyatliroq bo'lishlari talab qilinmoqda. Shahribonu Hojiyeva va Nurulla Xayrullayev, Yoshlar.